Assalomu alaykum, hurmatli kanalim obunachilari. Ushbu videoda qanday qilib Capital Bank'ning apelsin ilovasida Humo Pay'ni sozlashni ko'rsatib beraman. Buning uchun avvalambor biz telefonimizda NFC chipi mavjudmi, mavjud emasligini tekshirib ko'ramiz. Humo Pay'da, ya'ni bezkontaktni to'lovda NFC chipi mavjud bo'lsa, telefonlarda o'shanda ishlaydi. Buning uchun biz sozlamalarga kirlandi, nastroykaga. Nastroykadan bu podkuchenie kiriladi. Podkuchenie mana bu yerda turibdi. NFC yoplatib degan narsa. Mana shu funksiya mavjud bo'lsa, o'sha Humo Pay ishlaydi telefonda. Agar bu narsa mavjud bo'lmasa, demak ishlamaydi. Xullas, bu mavjud bo'lsa, agar Capital Bank ilovasi bo'lmasa, apelsin ilovasi Play Marketga kirib, o'sha ilovani tortib olinadi. Olingandan keyin programmaga kiriladi. Registratsiya bo'lmagan bo'lsa, registratsiya qilinadi va ilovaga kiriladi. Shu joyda bir narsani tushuntirib o'taman. Humo Pay'dan foydalanish uchun Humo karta va Humo karta telefon raqamiga SMS xizmati ulangan bo'lish kerak. Va mana bu Capital Bank'ning apelsin ilovasi registratsiya qilayotgan nomeringiz va o'sha SMS xizmati, Humo kartaning SMS xizmati ulangan nomer, ikkovi telefon raqam bitta bo'lsagina Humo Pay ishlaydi. Aks holda Humo kartani SMS xizmati boshqa nomerga, mana bu apelsin ilovasi boshqa nomerga registratsiya bo'lgan bo'lsa, unda Humo Pay ishlamaydi. Humo Pay sozlash uchun My kartaga kiriladi. Karta qo'shishga bosiladi. Karta raqami va rolini kiritiladi. Bankning raqami, nomi yoki xohlagan nomingiz. Misol uchun ingliz bo'ldi, karta qo'shildi. SMS xabari ham keldi. Humo karta qo'shildi deyapti Infin Bank'niki. Endi bu yerdan menyu bo'limiga kiriladi va Humo Pay sozlamalari. Debit kartu. Debit kartuga bosgandan keyin o'sha homizda bor. Profilingizda bor hamma Humo kartalar chiqadi va bu yerdan qaysi biridan to'lov qilmoqchi bo'lsangiz, o'sha kartani tanlab qo'yasiz. Va bu yerda pin kod qo'ying deyapti. To'lov qilishdan oldin pin kod terib to'lov qilasiz, shunga pin kod beriladi. Bo'ldi, Humo Pay sozlamalar tayyor, endi bemalol oplatitni bosib bu yerda parolni berib foydalanish mumkin. Mana shu holatda endi magazinda ham xohlagan joyda, ya'ni Humo terminal bor, mavjud bor joyda Humo kartasi bemalol telefon orqali to'lov qilsa bo'ladi. Buni bir qulayligi bor Humo Pay'da. Apelsin ilovasini bir qulayligi bor. Главный ekranga video chiqarib qo'yish mumkin. Apelsin ilovasini Humo Pay'da. Qachon to'lov qilmoqchi bo'lsa, magazinga kirib, xohlagan joyda mana shu Humo Pay video tekinladi. Bo'ldi, bemalol to'lov qilib ketish mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat.